Dilshod qilib meni bek tillayapti-ku. Mani g'ursiy deysan, xumsan mani g'ursiy deysan, mani sen gazirsiy deysan. Kechidlam qo'ng'ilab ketdi. Shundami shu zopang? G'o'rsini chaqdinglar, Chaqdim, gazirsini chaqdinglar. Ha, chiqdim. Chiqdimmi ya? Chiqdinglar lekin bek tez chiqdinglar. Ha, Chiroyli. Liga bilan Cengizdanni ko'rdinglar, hep survatdi. A Cengizdan. Yangishaga chiqib bormabdi ekansizlar. Shunga achchig'im kelib, bugun nada bo'lsanglar desam Qashqar debdinglar, Qashqardan bo'lib Mishada bo'lsam, bo'ldi hisob mashina. O yanning tafsilotini bilding shundami? Bilaman, u yanning Nima tafsilotini kerak bilaman. Tuttirib qolib qolsang 100 eshik gazir suyu olasilcima. Va chataq chiqmaydi. 200 eshik olaman bo'ldi. Ha, bo'l, chataq yo'q. Do'konda melinglar mengvatida mangallik uchunlar. Ma'qul. Hadi chiroyli film tortib qo'ydim, chiqibsizlar. Chiroyli film tortib. Chiroyli yeringlar bu. Chiroyli film tortsang chiqadi ekan. Ben gipi tuğmasım degan. Ha, tilliga aydamnikiga hergiz chiqmayman. Chiroyli. Dilshod bu jiqish ketmaydi. 5 ko'y pul desmay solsiz mushtan mashina fitalishingiz mumkin. Qanday desang g'o'ri suyu bilan gazir suyini ko'zingni itib qo'ymayman shunda. Ko'ra oldingmi yo'qmi? Bu ishimni ko'rgan. Tiniqmi ko'ranmaydi ko'zingni. Faqat tutib siylablam teppasangni 3 botilkini gazir suyini teppasangni mashina silmaydi. Uchini topsam bo'ldi. Ha, uchini Beshini topsam. topay degan men daha. Bo'ldi. Mashina ayandimi, ayandimi? To'xtanglar siz bu mashinani bilmay. Qo'ydimmi? Ya to'xtab turinglar. Men o'ttag'iz olay. Men mashina Ha. Niye kelinglar? Mashinaning ichida hech nima yo'qchi. Men ortiq hech qanday narsa yeb qo'ymadim. Menga guvoh bo'linglar xalq. Ekelar. Mana, mana ko'rdinglarmi? Mana man topsa bo'lmaydi bu degan g'o'rsiya. Mana man topidi. Mushunda 3 botilkani topsa bo'ldi gazir suyidan. Mana men u yoqqa bu yoqqa tiqib etmayman. Yengil u yoqqa bu yoqqa qo'yib qo'yman shu xolos. Ha. Mushunda qo'yib qo'yma, oldi qo'yib qo'yma. Manda yengil qilib keyniga qo'yib qo'yma. Mana mushujma mushuni topadi gazir suyini. Keyindim ba. Keyindim ba. Keyiniga oldidan tushib chiqib topamdim, ha, qanday topaman? Keyin ishqilib mashinadan tushib olsanglar inovatsiz. Mashinadan tushib olmaysizlar. Tushmayman. Tushmaysizlar. Bir chiqsizlar, mashinadan tushib olmaydi. 15 botilka saqlab qoldim. Endi mashinaga chiqinglar. Ha. Mush mashina mening. Ha. Utalsangiz sizning chiqinglar. Ha, ishkini yapdimmi? Ha, yapanglar. 1 2 3 boshlandi. 3 minut ichida Jonninki shu suyni topalib ham qolsangiz sizningki. Mana. So'ra o'zingdan. So'ra o'zingdan. MS'lerini tashib o'tam demay ya. Ya, MS'larni kasanglar qo'yib qo'yib tutsanglar bo'ldi, bir yerga yig'ib olsanglar bo'ladi. Ha, mushunda gap bolalar. Shu ko'zingni itib qo'ymas. Mushunda o'zingni siylab, turab, ichib topsanglar bo'lmaydimi? İşte yengil bilib topsanglar bo'ladi. Ha, mana. Shunda tas emas bu. Faqat Ho'jonningki g'o'risi gazir suydan bijini tutib, Dilshod Ho'jon mashinani maftuna. Mana shu. Ha, to'g'ri. Dilshod Ho'jon Ma ber. bij bo'ldi. Dilshod Ho'jon gazir mashinani maftuma deb Shinjongning har qanday yerdan zo'pon tasanglar bo'ladi bolalar. Ma qatta oldin qattaga o'xshash men borma demayman. Bir jut kelsanglar Mana bo'ladi. mana shukka. Uy. Yana birisi qoldimi? Ha. Bitta 1 minut o'g'anda. Baldu teppasanglar bo'ladi. Ma baldu teppaga aydamga Mayli. ikki mashina bermayman shu o'xshash bije. Lekin vaqt cheklimiz 3 minut. Qiysanglar bolalar shu bijbijlab qishanglar berar. Shunda har bir jutqi bag'a vaqtimda men paloniyada kelinglar deyman. Shaq kelasizlar, tatib etsakmi bo'ladi. Oldin qatorga o'xshab berib ulgurib qo'yg'ili bo'lmaydi ekan. Men qator 8-10 bir yuzinglar kelsanglar, birlam tatib etsammi bo'ladi zo'pingni. Jima? Ayt, oson, oddiy mana. Mana bu uchinchisi. Ha, bo'ldi. Ben Topdinglar. 3 tal topdimmi? Ha, bo'ldi, topdinglar, tushinglar. Tushsam bo'ladi, ha? Bo'ldi. Agar birasiga o'rlashib qolgan bo'lsa bo'ldi, 500 ish million olaman. Jingma? Jim, Jing, ha? Jim. Ma guvoh bo'lang, jima billah. Bir eshik navadi kerak mushning ichida bir tili g'o'rsi yo'lab qo'yib qolsa 500 eshik olaman dedi. Va'danglar va'da shundami? Gapim gap bo'ldi, yonmayman. Agar Ha. o'sha 3 tili gazirsi yo'lab qolsa, men Yanshanaya Xo'jantencha Orchidga rahat do'konimda Ha. men 20 ish g'o'rsini do'yinimdan 20 odamni tanlab mukofot qilib beraman. Bo'l, chataq yo'q. Bundan keyin faoliyatini shu mashinaning pulisini sundirib, men hammalarga tang berim desam bo'lmaydi, mashinani bir yerdan bersam bo'lmaydi ekan. Ben g'alvataroq ulab ketdi ekan, men g'alvataroq qilmayman. Shu do'konimda jonliq faoliyat qilib beraman shu mashinaning qimmatida. Ha. Rasman? Rost. Qanday odam tanlaysiz 20 odamdan? Ay do'ynimda pulni yozgan odamdan man 20 odamdan tanlayman. Bizning do'konimizning to'pi bor. Ash topda uch qashqar e'lon qilib, 5-oyning 10 kuni beraman, shanba kunisi. Jing shundami? Jim, gapim Hem gap. maning guvoh bilan jima billah. Qanday Qanday 500 ish oldigan bo'ldimi? Bo'ldi, inson. 500 ish olsiljima. Bo'ldi, inson, 500 ish Ma qoldi. va'di shundami? Gap bo'ldi.